Assalomu alaykum o'rtoqlar. Biz mana Guliston shahriga keldik o'rtoqlar. Mana bu yerda katta zdaniya bor ekan. Katta targ'ovi sentr ekan. To'g'risi hali ichida nima borligini bilmayman. Hozir mana endi kirib tanishib chiqamiz o'rtoqlar. Sizlarga qiziq bo'lishi uchun o'rtoqlar Samarqand qilmadingiz. Mana shu yo'limizda chiqqan qurilish majmuasi agar ko'rsak, kirib obzorni qilishga harakat qilamiz, chunki vaqtimiz hozirchalik yetarli bo'lib turibdi o'rtoqlar. Bizani kuzatishda davom ettiringlar. O'rtoqlar, biz Gulistondagi mana katta targ'ovi kompleksga kirdik. Nomi Saxovat gipermarket deylar ekan o'rtoqlar. Ichida hamma narsa bor ekan. Korzinka ham, qurilish mahsulotlari ham. Men hozir qisqacha mana o'zimizani mavzuga tegishli mana joyga keldim. O'rtoqlar, mana unitazlar, har xil modellarni ko'ryapsizlarmi? Xilma-xili bor bu yerda ham. Smisitillar bor, tojo. Mana mana bu yerda ham assortiment taxlab qo'yishdi. Dush kabinalargacha bor ekan o'rtoqlar, akril vannalargacha hamma narsa bor. Katollarigacha bor ekan. Mashhda bizani Debora keramika mahsulotini ko'rishni xolarmi deydilar. Kommentariyaga yozib qo'yinglar. E bu joyimiz O'zbekiston Shoh ko'chasi namuna MFI adashmasam. Namuna MFI'da joylashgan ekan. Gulistondagilar, mana shaqa kelinglar va fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Debora keramika mahsulotini mana shaqa qo'ysak, nima deysizlar?